Dinleyotganingiz yoshlar. Xayrli kech, fazli oqshom tilab qolamiz. Efirda Yulduzli osmon dasturi. Uning taqdimoti bilan Kamina Nasriddin. Assalomu alaykum. Bu loyihaga sizga qiziqarli bo'lgan insonlar tashrif buyuradi va albatta ularni sizlarga aytadigan gaplari ham bor. Yulduzli osmon. Yulduzli osmon loyihasining bugun mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkor hamda aktyor kulgu ustasi Mirzabek Xolmedov. Mirzabek aka, avvalambor xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Hamisha hamma vaqt bo'linglar. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Bugun siz bilan dildan suhbat qilishga harakat qilamiz. To'g'risini aytganda, savollar to'planib qolgan. Anchadan beri sizni ko'rishmaganmiz. Tayyormisiz? Marhamat. Kuldirish nimaga bog'liq? Kuldirish masalan menda tajriba ustunroq bo'lgani uchun hech narsaga bog'liq emas. Lekin albatta kayfiyat bo'lsa, kayfiyat yaxshi bo'lsa, kuldirish ancha qulay. Lekin menda ba'zan kayfiyatim bo'lmasa ham, kuldirish ham ba'zan juda qulay keladiki, shu haliga nima desam ekan sizga. Juda yonib gapirasiz, asabingiz buzilib turgan bo'lsa, juda berilib ham gapirib qolasiz. Ba'zan bu ham qo'l kelishi mumkin. Lekin baribir kulgi uchun kayfiyat bo'lishi kerak. Kulgini me'yori bormi? Kulgini me'yori nima desam ekan sizga endi. Kuluvchiga me'yor bo'lishi mumkin emas, lekin kuldirgan odamga albatta me'yor bo'lishi kerak. Kulyotgan odam vaholab, xaholab kulaveradi, ko'zidan yosh chiqib ketguncha. Biqinlarini ushlab olib, yotib olib kulishi mumkin, lekin kuldirayotgan odam ehtiyot bo'lishi kerak. Birovni shaxsiyatiga tegib qo'ymaslik uchun, asabiga tegib qo'ymaslik uchun, ko'ngliga tegib qo'ymaslik uchun. Mirzabek aka, ko'p bora matbuot orqali eshitamiz, o'sha kulgu ustalari, askarchilarimiz biroz bachkinalikka yo'l qo'yishyapti degan gaplar bor. Bularga munosabatingiz qanday? Bu narsa bor, shu qiziqchilik borki, hamisha shu bachkinalik degan gap narsa, shu gap, shu fikr yonma-yon keladi. Endi qiziqchilik dastur masalasi bunga to'g'ri keladi yoki latifa yoki biron-bir hazil hangoma, mutoyiba, biron-bir narsani ijro qilayotganingizda ba'zan o'sha mezon, ya'ni chegaradan o'tib ketsangiz, shu ba'zan bachkanalikka o'tib ketib qolinadi. Endi Yevropalarda, masalan, ruslarimizda, boshqa millatlarda bu narsani oddiy qilib qabul qilishadi, lekin bizda bizning xalqimiz, didimiz, keyin madaniyatimizga, bizning saviyamizga, endi bizning xalqimizga shu sal me'yordan chiqib ketsangiz, bachkanalik seziladi. Hammani joniga tegadi, hammani asabiga tegadi. Ba'zan qiziqchilik ham shunaqa. Shu me'yordan o'tib ketsa, o'tilsa, o'sha me'yorda, o'sha chegara, o'sha chegarani bilish uchun endi qiziqchiga umr kerak, tajriba kerak. Tomoshabinlarni davrasida ko'p yil yaxshi yomon gaplarni eshitish kerak. Tajriba o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Bugun o'sha insonni kuldirish uchun mavzular yetarlimi, nima deb o'ylaysiz? Mavzularmi? Nima desamkin, yetarli topsa bo'ladi. Mana endi asosan mavzuim ko'proq shu oilaga, insonlarning o'zaro munosabatiga, hayotda uchraydigan, shu insonlarning o'zlarida uchraydigan qiziq voqealarga yoki biron-bir taqlidlarga, hajiyalarga ko'proq suyanamiz. Qiziqchilik qilganda iloji boricha beg'uborroq, men keyin shogirdlarimga, ukalarimga gapiramanki, ko'proq biz endi qiziqchilikni shu ustozlarga asoslangan holda shu mimika deymiz, yuz harakatlari, tana harakatlariga, ovozlarga qaratishimiz kerak. Xuddi multfilmga o'xshab. Multfilmda mana masalan bir multfilmni ko'rsangiz, ming xil qiziq narsalarni ko'rasiz. Baribir multfilmni kattayi kichik ko'radi. To'g'ri. Sababi kulgili voqealar yoki bo'lmasa o'shaligi personajlar ishtirok etayotgan qahramonlar. Qahramonlar kulgili tasvirlangani uchun. O'sha multfilmga o'xshash kerak qiziqchi. Xuddi multfilm ko'rayotganda yoki bo'lmasa multfilmni gapirib berayotganda iloji boricha kattayi kichikka bir xil yoqadiganroq yo'lni tanlash kerak. Endi ba'zan ba'zi bir davralar bo'ladi, ortiqcha narsa talab qilishadi. Qo'shiqchiga masalan yengistanda bir marta aytadi, ikki marta aytadi. Qo'shiqchi bir chiqargan qo'shig'ini bir yil aytishi mumkin. Chunki unda musiqa bor, shoirni so'zlari bor, ohang bor, gapiraveradi. Gap bir martada eskiradi. Bir marta aytdingiz bo'ldi. Lekin o'sha ijroni hisobiga yoki voqeani qiziqligini hisobiga yana talab qilinishi mumkin. Lekin gap bir marta ijro qilgandan keyin, eshitilgandan keyin eskiradi. Voqeani bilasiz, hattoki hozir juda tomoshabinlarni onglari o'sib ketgan, siz hikoyangizni boshlashingiz bilan oxiri nima bilan tugashini bilib olishadi.
Ha deb turadi tayyorgarlik ko'rib. Hali boshlamasdan oldim. Boshlanmasdan yoki bo'lmasa voqeani gapirib beryapganingiz o'zida. Mirzabek, ijodkor borki albatta izlanishda bo'ladi. Baribir siz o'sha vaqt soati bilan Rossiya televideniyasida taqdim etilayotgan o'sha kulguga oid ko'rsatuvlarni kuzatib borasiz. Shu o'rinda o'sha bir ko'rsatuvlar borki, bachkinalik o'tib ketadi. O'sha Comedy Club ko'rsatuvini oladigan bo'lsak. Nahotki shu narsani bugun o'sha tomoshabin kutadi ulardan. Komediya klubni ko'radigan o'zini alohida tomoshabini bor. O'sha san'atkorlari, ularni san'atkorlari yoki bo'lmasa o'shaligi. Nima desamikin sizga haligi olifta yoshlar. Endi Rossiyaning yoshlari bilan xudoga behisob shukr bizani yoshlarimizni taqqoslab bo'lmaydi. Bizning yoshlarimizda iymon, insof bor, odob bor, muomala bor, salom alik bor. Masalan bizning yoshlarimizda assalomu alaykum desa ularda privet deydi. Ya'ni qalaysan? Salom yo'q o'z-o'zidan. Salom yo'q. Endi salom bo'lmagan jamiyatda, davrada endi o'zingiz o'ylab ko'ring, qanaqa narsa. Keyin birovni mazah qilish ko'p. Rossiyani kulgi uslubida. Yevropada masalan, uni harakatlar bilan ko'rsatishsa, mazah qilish harakatlar bilan ko'rsatishsa, ularda ko'proq shu so'z bilan. O'zlarini tilidan o'zlari mazah qilib ham kulishadi ba'zan. Ularda ko'proq shu shahvoniy gaplar ko'p. Shuning uchun ham ruslarimizni latifalari hammasi shaxsiyatdan mazah qilishga kelib keladi. Masalan, siyosiy shaxslardan boshlanadi. O'tib ketgan allomalar, yozuvchilar, shoirlar. Endi kechirasiz, mana shu kunga kelib Aleksandr Sergeyevich Pushkin bu rus tilini juda go'zal qilib gapirgan, tasvirlagan shaxs. Pushkinni asarlarisiz, hikoya ertaklarisiz rus tilini tasavvur qilib bo'lmaydi deganlar ham Pushkinga ham tosh otishibdi. Lermontovga ham, Dostoyevskiy, Tolstoyniku ham. Ular juda ulug' zotlariga o'zlarini o'tgan shu rus xalqiga xizmat qilgan shaxslarini ham bemalol mazah qilishadi. Mirzabek, bir necha daqiqa oldin aynan shogirdlar haqida to'xtalib o'tingiz. Shogirdlarni o'zingizga qabul qilayotganingizda nimalarga ko'proq ahamiyat berasiz? Endi shogirdlarni endi albatta yuz ko'rinishi bo'lishi kerak. Faqat sizga emas, tomoshabinga ham yoqish kerak. Keyin ovoz bo'lishi kerak, madaniyat bo'lishi kerak, ma'naviyat bo'lishi kerak, odob, axloq bo'lishi kerak. Endi bizga ko'pincha ko'pchilik kelib, meni farzandimni shogirdlikka oling deydi. Biz aytamizki, unaqa vaqt emas, hali hofizlarda ko'proq uchraydi. Bola o'qish kerak. Endi shu san'atni yaxshi ko'rsa, san'at oliygohida o'qish kerak. Musiqani yaxshi ko'rsa, musiqa bilan shug'ullanish kerak. Qo'shiqchilikni yaxshi ko'rsa, shu qo'shiqchilikni o'rganish kerak. Hozir ko'pchilik qo'shiqchilikni o'rganayotgani ham yo'q. Masalan, san'at oliygohida teatr va kino kulyotida o'qiysizmi, estradami? Hozir juda kulyotlar ko'paydi. Qo'shiqchilik san'atini o'rgatadigan o'sha vokal, ovozlar bilan ishlaydigan darsliklar, o'sha darsliklar o'tiladi. Professorlar, olimlar shug'ullanishadi bu bilan. Lekin hozir masalan, hozir xohlagan odam qo'shiq aytaveradi, na avji bor, na daromad deydi, pastki ovoz, na shira bor, na ohang, na qochirim ham yo'q. To'g'ri. Matnda ma'no yo'q. Endi u matnni o'zi yozib kelgandi u. Endi bechorani yozib kelgan matnni endi nima qilasiz endi? Shuning uchun ham ba'zan qo'shiqchilikka shunaqa ko'proq tosh otiladiki, qo'shiqchi ko'payib ketdi. Ular qo'shiqchi emas. Ilgari bir jumla bo'lardi. Havaskorlarimizga navbat deyilardi. Havaskorlar, otarchilarga navbat deyildi. Ilgari albatta to'yma-to'y yuradiganlarni otarchi deyilardi. Havaskor, otarchi, san'atkor so'zlarini ishlatish vaqti keldi shekilli. Shunga o'xshaydi, chunki mana qarang, oddiy bir narsa menga endi juda erish tuyulib, o'tirib olib, boshimni qashib o'ylaydigan ish emas. Men unaqa yoshdan o'tib ketdim. Masalan, oddiy bir to'y hashamga kelasiz. To'yga taklif qilishgan sizni navbat talashishadi. Sizni unvoningiz bormi, yoshingiz kattami ulardan? Ustoz san'atkormisiz? Ustoz san'atkormisiz, uni ahamiyati yo'q. Men birinchi keldim, men shoshib turibman deydi. 6 ta to'yim bor deydi. O'zi Toshkent bo'yicha 4 ta to'y. Ikkita to'y qayerdan topgan ekan u yana. Shoshib turibman deydi. Yana uzr ustoz deb ketishadi. Qo'shiqchilarni ko'payib ketishiga sabab ham fonogramma. Chunki disketni qo'yiladi, og'iz ochib turilaveradi. Mayli, agar qo'shiqchi fonogramma qilsa ham albatta texnikani o'zini ishlatadigan joylari bor. Albatta hozir katta tadbirlar yoki katta-katta tomoshaxonalarda yoki bo'lmasa to'ylarda albatta shu haligi qo'shiqlar, musiqalari zo'r, usullari chiroyli eshitilib turish kerak. Men fonogrammaga qarshi emasman, lekin u fonogrammani o'zini tagi yo'qdi. O'sha ijrochini o'zi zo'r emas. Shu zo'r qilib aytib qo'ygan bo'lsa ham mayli. Ilgari rahmatli Muhor akamga kelib aytishardi, mayli kelib shu disketingizni qo'yib 3 ta narsa aytib keting deb so'rayotganini men o'zim eshitganman, guvohi bo'lganman. O'sha zo'r bo'lsa, o'sha tagi chiroyli bo'lsa, odamlar eshitib mazza qilsa. Hozir ko'pchilik yoshlar ham
To'yda o'yinga tushadiganlar ham yoshlar. O'sha klub deydi, klubning musiqalar ko'paydi. O'sha gurs-gurs qilib urib turadi, hamma chiqib o'ynaveradi. Na so'zga e'tibor, na boshqa, na qorat qaytarilaveradi, birgalashib na qoratni qaytarilaveradi, o'yinga tushishaveradi. Masalan, men unaqa musiqaga yoki unaqa qo'shiqqa o'yinga tushishga uyalaman. Sababi siz bilan men o'yinga tushishim uchun u qo'shiq mashhur bo'lishi kerak, bir, yoqish kerak, ikki, keyin yurakka yetib borish kerak, uch, so'zi chiroyli bo'lishi kerak, to'rt, bir necha yaxshi aytilgan bo'lishi kerak, besh, ohang, qochirim, shira bo'lishi kerak. Hozir nima u gurs-gurs qilib urib turaveradi, hamma chiqib o'yinga tushaveradi. Chiqib kampirlar o'tiradi ba'zan, yoshi ulug'lar o'tirishadi ba'zan. Shularni oldida ham uyalmasdan xohlagancha qiliqlar qilib o'ynashadi. Bilasizmi, ba'zan dasturxon to'kin sochim bo'lib ketsa ham bo'lmasa ekan. Sababi oldingdan oqqan suvni qadri yo'q bo'lib qolar ekan. Hamma narsa me'yorda, o'sha qiziqchilik emas, qo'shiqchilik ham me'yordan oshish kerak emas. Mirzabek aka, shogirdlar haqida gapirdingiz. Aynan sizni ustozlaringiz kimlar bo'lgan? Biz ustozlarimiz endi bizdan oldingi xalqqa, el-yurtga manzur bo'lib xizmat qilgan san'atkorlarimiz bor. Shular ustozlarimiz bo'lishadi. Endi ular albatta birinma-ketin o'tib ketishdi. Vodiyda Muhiddin Darveshov, Rustam aka Hamroqulovlar, Hasan akalar, endi Abulhay Maqsumlar, endi ustozlar askarchilik yo'lida. Endi mana Hojiboy akalar endi bizdan katta bo'lishgan, shu Ergash aka Karimovlar mana Abul Qosim aka To'ychiyev, endi ustozlar haqiqiy shu o'zlarini kasblarini qoyil qilib el yurtga manzur bo'lgan, el nazariga tushgan insonlar, shularni hammalariga taqlid qilib, havas qilib Hasan aka Yo'ldoshevlar, keyinchalik G'an aka Ag'zamov, Nabir Rahimovlar, ular bilan birga xizmat qilish nasib qildi, ijod qilish, suratga tushish, dublyajda ishtirok etish, Hamza aka Umarovlar bilan boshida sanab o'tgan ustozlarim xalq uslubida, xalq ijodati yo'lida bo'lsa, qolganlari teatr va kino ustalari. Endi shunaqa bir o'z kasbini ustalari bilan birga ko'rish nasib qildi, ijod qilish nasib qildi. Endi ulardan ko'p narsani o'rgandik, ergashdik, havas qildik. Keyinchalik bizga havas qiladiganlar, ergashadiganlar, taqlid qiladiganlar paydo bo'ldi. Ko'plari mana biz ukamizga aylanishdi. Endi ba'zan shogird deb gapirishga ham sal xijolat bo'lamizki, hali bir gap bor-u, domlani aytganini qiyin, qilganini qilmagin deb. Shuning uchun biz qilgan xatolarini qaytarmasin. Bizdan onam rahmatlini shunaqa so'zlari bor edi, sizga o'xshaylik desa bizdan ham ziyoda bo'ling dedilar. Shu gap mana men gapiradigan bo'ldim shu gap. Chunki ko'pchilik yoshlar kelib, ustoz maslahat bering, ustoz nasihat qiling, ustoz duo qiling deydigan bo'lishdi. Ukalarimiz, shogirdlarimiz o'zbekcha lutf, san'at, madaniyat nimaligini bilishlari kerak va xalqqa targ'ib qilishlari kerak. Hazillaringizdan astoydil xafa bo'lganlar bo'lganmi? Bo'lgan, vaqtida bo'lishgan, vaqtida. Unda sal yoshroq edim. Bolalarga hazillashib jaholat davri deyilardi. U vaqtlar sal ayalmasdi, yoshidikdi. O'zimiz yoshimiz ulg'ayib, endi ko'p narsani tushundik. Endi nima desamkin, serqirra ijodkor deyiladi-yu. Bizga endi serg'urraroq bo'lsa kerak. Bu so'z ishlatilish sababi tajriba, sababi hayot, sababi umr. Endi 30 yilga qarab ketibdi shu el yurtda ichida yurganimizga. Shuning uchun keyin mana endi ko'proq shu narsani endi ota-onalarning duolari, ustozlarning panda nasihatlari deb bilaman. Ustoz san'atkorlardan go'zalligini o'rganishimiz kerak. Ayting-chi, umuman qiziqchilik va askarchilik o'rtasida farq bormi? Qiziqchilik bilan askarchilikning o'rtasida farq bor, lekin askarchilik maktabi endi bizani san'atimizni, bizni san'atimizni, o'zbek san'atini tarixiga aylangan askarchilik san'ati. Biror bir mavzu, o'sha mavzuni atrofida o'sha so'z ustalari juda chiroyli hazil qilishadi. O'sha sizni hazilingizga qarab, aytgan jumlangizga qarab chiroyli gap qaytarishadi. Endi askar juda chiroyli bo'lgan, juda chiroyli ishlatilgan. Endi ko'proq erkaklarni davrasida aytilgan, sal hazil kuchayib ketib qolsa ayollar xijolat bo'lib qolmasin, uyalib qolmasin deb. Lekin endi hozir ustoz san'atkorlar katta-katta sahnalarga olib chiqishdi buni. O'sha mavzuda shu gapirilayotgan askiyaga, so'zga, bir jumlaga yarasha javob topib berish endi o'sha askiyachini mohirligi, ustaligiga kirgan. Mavzudan chiqib ketmaslik uchun. Mavzudan chiqib ketmaslik uchun. Masalan, qishloq xo'jaligi haqidami, chorvachilik haqidami, o'shanga mos gap topa olishgan. O'shanga aytilganda shu jumla yoki bir so'z yoki bir gap odamlar mazza qilib xaholab kulishgan. Lekin endi
askerçilik ham juda o'ziga yarasha maktabi bor, o'ziga yarasha qiyinchiligi bor, o'ziga yarasha yuki bor. Shuning uchun ham ko'p qiziqchilik ham askerchilikka yurak yutib qadam ranjida aralashib olmaydi. Ko'p qiziqchilar, qiziqchilar masalan tayyorlangan latifa, hangoma, monolog, yo bir dialog, yo bir miniatyurani ijro etishadi, tayyorlashgan. Lekin askerchilikning ustunligi shundaki, tayyorgarlik ko'rmasdan turib siz aytgan biron bir jumlaga yo bir fikrga qiziq javob qaytara olish. Shuning uchun askerchilar juda ko'p emas. Ketma-ket ketish kerak. Ayniqsa hozirgi vaqtda juda ular ham barmoq bilan sanarli bo'lib qolishdi. Juda kamchilik. Chunki askiya juda murakkab, o'ziga yarasha so'zamol, yurak baquvvat bo'lish kerak askiya aytish uchun. Ha, gap ko'tarish kerak askiyachilarga qo'shilish uchun. Ha, u o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Endi mani nazarimda bu tabiatdan yuqtirilgan shunaqa so'zamol odamlar, aqlli, bilimli, hazil mutoyibaga usta insonlar. Ha, hazil ko'tara oladiganlar, hazillasha oladigan odamlar aralashishlari mumkin. Bular bo'lmasa deb aralashib ketib bo'lmaydi. Qiziqchilik borasida kamchiliklar nimalardan iborat? Nutqda, ijroda. Chunki men nazarimda shu qiziqchi odam ham madaniyatli bo'lish kerak. Kuldirish uchun yoki kula olish uchun biron bir tashvish yoki biron bir muammoni gapirib kuldirish uchun u odam o'zi aqlli bo'lish kerak. Keyin hayo bo'lish kerak. Masalan, bilmadim endi. Menga ham ko'p gaplar keladi ba'zan, davralarda keladi, lekin men shu gapni gapirmayman. Lekin shu gap kelganini bildirib qo'yaman. Yuzim bilan, jumla bilan shu kulib turganimizda biladi nima demoqchi bo'lganim. Lekin gapirmayman. Bu ham endi ichki madaniyat bo'lsa kerak. Insonni o'zini ma'naviyati bo'lsa kerak. Keyin davra bilan kichik davralarni o'rtasida farq bor. Katta davralarda baribir o'sha me'yor. Me'yor bo'lish kerak. Me'yor bo'lish kerak albatta. Sababi sizni gapingizga javob qaytarib adabingizni berishlari uchun emas. Yoki bo'lmasa nima gap gapiryapsiz? Biting qursin deb xotinlar qarg'ash uchun emas. Sizni o'zingiz o'sha davrada chiroyli lutf qilganingiz, gaplaringizni chiroyli o'sha xizmatingizni qilganingizda deydigan fikr bo'lishi kerak. O'sha ma'naviyat, madaniyat bo'lishi kerak. Qiziqchilik borasida qanday yangiliklar kiritish niyatingiz bor? Qiziqchilik borasida hozir musiqa juda kuchaygan vaqt hozir. Qiziqchilar faqat so'z gapirish emas, shu musiqa orqali harakatlanish kerak. Hatto o'zlari ham shu ovozlarini ishlata bilishlari kerak. Voy qiziqchi qo'shiqchi bo'lib qoptimi degan gap noto'g'ri. Chunki bizda san'at, bizga san'at oliygohida hamma narsa o'rgatilgan. Qo'shiq aytish, teatrda rol o'ynash, kinoda rol o'ynash. Shuning uchun qiziqchilar ham hamma narsaga tayyor bo'lish kerak. Jiddiy fikrlarni aytishga ham, raqsga tushishga ham, qo'shiq aytishga ham, musiqaga xatti-harakat qilishga ham. Lekin shu yoshlarga, talabiga qarab emas, fikr, fahm, onglariga qarab ham ko'proq dastur tayyorlanishi kerak. Chunki siz chiqib olib turib cho'ldan gapirsangiz, ular shaharda o'tirgan bo'lsa ham to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun shu qiziqchilik ham baribir o'zini nima desam ekan sizga. Qiziqchilar ham aqlli, fahmli, zamonaviy insonlar bo'lishi kerak. Shuning uchun ham meni nazarimda keyin o'zi umuman san'atkor odamga aytayotgan qo'shig'i, qilayotgan qilig'i yarash kerak. Hozir esa navbatni yana bir chiroyli qo'shiqqa beramiz, so'ngra suhbatimizni davom ettiramiz. Ey go'zal so'zlaring asal, sensiz menga o'lmavzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman, bilsang hijron o'limdan yomon. Ey go'zal so'zlaring asal, sensiz menga o'lmavzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman, bilsang hijron o'limdan. Sochlaring o'ynaydi shamolda, o'xshashing topmadim jamolda. Sochlaring o'ynaydi shamolda, o'xshashing topmadim jamolda. Qalbing qalbimdan iroda, shundan jonim qalbimdan yuroqda, shundan jonim qiynoqda. Ey go'zal so'zlaring asal, sensiz menga o'lmavzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman,
qoldi sayin hijron o'limdan. Qo'lingga qo'limni nechun kechding baxtingda, uzatsam qo'lingga qo'limni nechun kechding baxtingda, tanho sevsam o'zingni judo qilding baxtimda, tanho sevsam sözleri asan sensiz menga onun arzan, hoşlarım kaman baktım ki bulamam, gülüşen şücran ölümden yaman. Ey güzel sözleri asan sensiz menga onun arzan, hoşlarım kaman baktım ki bulamam, the same. Yulduzli osmon loyihasi davom etar ekan, bizning mehmonimiz ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, kulgu ustasi Mirzabek Xolmedov. Mirzabek aka, biz sizni nafaqat kulgu ustasi sifatida, balki yaxshi shoir sifatida ham bilamiz. Sizni o'sha she'rlaringiz qo'shiqqa aylanib, hattoki hit darajasiga ko'tarilgan. Bugun ham she'rlar yozib turasizmi? Bugün ham şiirler yazıp duramam. Menga juda ko'p buyurtmalar bo'ladi yozib bering degan. Lekin vaqt topa olmayman. Keyin ko'proq biz o'zimizni tomoshalarimizga moslashamiz. O'zimizni tomoshalarimizda ishlatamiz qo'shiqlarimizni. O'zimizni ko'rsatadigan tomoshabinlar bilan uchrashadigan shu davralarda, konsert tomoshalarida, keyin filmlarda ko'proq o'zim uchun o'zim yozadigan bo'ldim. Keyin mana mavzuim bir paytlar rahmatlik Muhriddin aka aytgan edi, sana yozgan so'zlaringni aytish uchun sani o'zing bo'lishing kerak. O'sha baribir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan so'zlar bo'ladi. O'shaligi baribir bir nasihat bo'lishi kerak, ma'no bo'lishi kerak, maqsad bo'lishi kerak. Shuning uchun ham endi ko'proq o'zimizga, tomoshalarimizga bos narsani yoki shogirdlarimizga yoziladiki, o'sha bizni tomoshamizga o'sha maxsus tayyorlangan bo'lgani uchun. Lekin ba'zan buyurtmalar berib turishadi, menga yozib bering deb, endi gogoda aralashib qolamiz. Filmlarga yozamiz. U qo'shiqchi, bu qiziqchi, bu sozanda, bu raqqosa degan fikr yo'q. Ustozlarimizning juda bir chiroyli fikrlari bo'lgan. Raqqosami, qo'shiqchimi, sozandami, qiziqchimi, masxaraboz, askiyachi, shoirmi, uni qozonga solib qaynatsangiz, pishsa bitta san'atchi paydo bo'ladi. Demakki, san'atchi hamma narsani bilishi kerak. Qo'shiqchiga biroq siz tabrik so'zi bersangiz, o'ylalib tursa yoki bo'lmasa bir qiziqchiga qani keling bizga bizga raqsga tushing desa, qo'l oyoqlarim qimillamay robotga o'xshab tursa yoki biron bir sozandaga biron bir davrada siz fikringiz nima desangiz, u nayni olib nay chalib qolsa bo'lmaydida. Endi bir necha yil suratga olingan Ko'zlarim yo'lingda badiiy filmi bugun kino fondimizdan o'rin oldi. Xususiy studiyalar tomonidan suratga olinayotgan filmlarga sizning munosabatingiz qanday? Ko'pchilik filmlarda bugun xonandalarni ko'ryapmiz. Bular ijro etayotgan rollar sizni qoniqtiradimi? Oddiy tomoshabin sifatida. Nima desamkin sizga, xonandalarni ham ijro etgan rollari qoniqarli joylari bor. Sababi ular aktyorlik mahoratidan xabari bo'lsa. O'zi umuman har bitta xonanda aktyorlik mahoratini o'rganish kerak mening nazarimda. Chunki biron bir qo'shiqni ijro etish uchun yoki klipda suratga tushish uchun, o'sha holatga tushish uchun albatta aktyorlik mahorati bo'lishi kerak. Faqat chiroyli ko'zini suzgan bilan yoki bo'lmasa belni qimillatgan bilan akrobatik mashqlarni bajargan bilan u klip zo'r bo'lib qolmaydi, aktyorlik mahorati ham bo'lishi kerak. Ko'pchiliklarida ko'rinish boru, musiqa chiroyli, ohang boru, yurak yo'q. Shu yuragi yo'q tomonlari chatoq. Lekin yuragi bo'lsa, jon jahdi bilan ijro etgan bo'lsa, shu berilib ishlagan bo'lsa, bunaqa filmlarni ko'raman. Ya'ni voqealik yaxshi bo'lsa, ijro etayotgan aktyorlar yaxshi me'yoriga yetkazib o'ynagan bo'lsa. Endi ba'zan o'shaligi
kino ko'rsatuvlarida shu mana palonchi suratga tushdi deyishadi-da. Bu mana birinchi ijodiy ishim deydi. Umuman kinoga aloqasi yo'q, umuman aktyorlik mahoratidan xabari yo'q yigit-qizlar. Qalay bo'ldi sizga? Oson bo'ldimi, qiyin bo'ldimi desa, yo'q, o'rgatishda yordam berishdi, tushuntirishdi. Bemalol gapirishadi uyalmasdan. Baribir maktab bo'lishi kerak. 3 oylikmi, 6 oylikmi bilmadim endi. Qonida bor deydi, to'g'ri, jinni ham qonida bor jinnilik. Kinoda shu narsaga e'tibor berish kerak mana nazarimda. Aktyorlik mahoratini o'tish kerak. Aytingchi, qiziqchilikdan xoli hayotingiz u ham qiziqarlimi? Mana endi albatta farzandlar katta bo'lishyapti, oila, qarindosh urug'lar, oshnog'ayni, aka-ukalar, ba'zan faqat muammoim bilan emas, ularning muammosi bilan ham ba'zan yashashga to'g'ri keladi. Masalan, men ilgari gapirib turaman, endi qarang. Ilgari faqat yotib, dam olib, kechqurun to'yga xizmatga borar ekanmiz. Xuddi muammo yo'qdek. Kuni bilan dam olib, kechqurun shu to'yga borar ekanmiz. Qiladigan ishimiz hozir studiyaga borish kerak, ovoz yozish kerak, borib yoshlar bilan ishlash kerak, konsertga tayyorgarlik ko'rish kerak. Farzandlar katta bo'lyapti. Farzandlar katta bo'lyapti, uni tashvishi, buni tashvishi. Chunki o'ziga yarasha harakat, hayot, nima desam ekan sizga, o'sha mustaqillikni sababi bo'lsa kerak-da. Mustaqillikdan keyin juda ijod, hayot qaynab ketdi. Chunki oddiy bir narsa mustaqillik so'zini oddiy bir oilaviy ishlataylik mana. Oila ro'zg'or. Biror bir o'g'il yoki qiz yoki kuyov kelinni alohida ro'zg'or qilib qo'ysangiz, ular mustaqil bo'lgandan keyin nima qiladi? O'zidan harakatga tushishadi. Mehnat qilishadi, ro'zg'or tebratishadi, tirikchilik qilishadi, orzu havas qilishadi, shunga yarasha intilishadi. Oddiy bir narsa, oddiy bir tushuncha. Bizniki ham xuddi shunaqa. San'atda mustaqillikdan keyin rivojlanish kuchayib ketdi. Qarang, ko'pchilik san'atkor do'stlarimiz aytadi, falon kuni men chiqib qolarman yoki falon kuni meni qo'shig'imni beradi yoki misol filmda o'ynab qo'yganman. Desam, oz chiqib ketyapti yoshlar, harakat qilmasak bo'lmayapti. Yo'llar ochiq, yoshlar harakatini qiyotibdi. Bir oy, ikki oy xalqqa ko'rinmasang, tamom esdan chiqarib qo'yadi. Shunaqa hozir jadallangan suratda ijod ketyapti. Shuning uchun ijod qilib turishimiz kerak. Bir yilda bir marta konsert qo'yamiz. Keyin boshqa konsertlarda ishtirok etamiz. Lekin shu bir yilda qo'yadigan konsertimiz uchun bir yildan boshlab shu bir yil tayyorgarlik ko'ramiz. Sizga aytdimmi boya, gap bir martada eskiradi. Shuning uchun doimiy izlanishda bo'lasiz. Chunki hamma sizga qarab turibdi. Ustoz, ustoz deb turibdi. Sizga qarab ergashishadi. Sizni lutfingizga, sizni gapirishingiz, ustubingizga, yo'lingizga, qo'shiq kuylashingizga, o'zingizni yurishib tutishingizga, kiyinishingizga hatto taqlid qilishadi. Shuning uchun ularga siz o'rnak bo'lishingiz kerak. Ijodkor o'z yo'lini, o'z mehnatini har xil yo'l bilan targ'ibot qilyapti. Bir narsa borki, ijodkorlar o'sha matbuot orqali shaxsiy hayotlarini ham ommaga olib chiqishyapti. Bunga munosabatingiz qanday? Endi san'atkor, men Hasan aka Yo'ldosh degan ajoyib bir komik aktyorimiz bo'lganlar, lekin o'ta jiddiy odam bo'lganlar hayotda. Endi davralarda o'zlariga do'stlar bilan hazil qilgandirlar, lekin bizga juda jiddiy ko'ringanlar. Men unda talaba edim. Bizani bir talaba do'stimiz vodiyda turmush qurgan, shu turmush qurganda uni otalari ham san'atkor bo'lishgan, Hasan akani taklif qilishgan ekan. Hasan aka alohida boshqa joyda o'tiribdilar. Xizmatlari, navbatlari kelgan paytda chaqirishadi, chiqib keladilar, qiziqchilik qiladilar, boshqa payt o'tiribdilar, gaplashib, o'zlari tengi yoshlari to'g'ri kelgan shu bir insonlar bilan. Endi biz qiziqamiz, endi kelib yonlariga Hasan aka bir gaplashaylik, Hasan aka bir gaplashaylik. Endi chiqib men ham o'zimni ko'rsatdim-da endi. Ha, chiqib olib tur endi. Bo'lsa bo'lmasa, o'xshasa o'xshamasa, yoshlarning ichida jonimni jabborga berib harakat qilganman shekilli. Keyin Hasan akani yoniga kelsam, "Ha, yomonsan san, ha, bo'lasan san, ha, bo'ladigan bola ekansan" degan gapni eshitgim kelganmi? Yo'llari kelib, "Ustoz, suhbatlashsam maylimi?" deb bu savolni bersam, jim o'tirganlarda keyin aytganlar, bolam, san'atkori san'atini ko'r. Suhbatini eshitib nima qilasan? Shu bir jumla bor ustozlarda. San'atni, san'atkori san'atini ko'r, suhbatiga qo'y, xulosama degan bir jumla bor. Chunki o'zini dardi bor, o'zini tashvishi bor, keyin o'zini siri bor. Endi sizni hamma sirlaringizni tomoshabin bilaversa, shu yoshlarimizga o'rnak bo'ladigan, eslaganda, eshitganda, ko'rganda havas qiladigan, men o'zim sohamda gapiryapman, san'at sohasida. O'rnak bo'la oladigan, ko'rganda havas qiladigan bu ijodkor bari boshqachada. Bunga ilohiy yuqtirilgan, yuragida bor degan gaplarni gapirish. Qonida bor deb qo'yamiz, badanda bor deymiz. Shunaqa san'atkorlar, ijodkorlar ko'paysin, men o'zimni sohamda. Yaxshi filmlar, yaxshi tomoshalar, yaxshi qo'shiq kuylar ko'paysin. Xursandchiliklar bo'lsin, farzandlar ulg'aysin. O'g'illar, kuyov, qizlar, kelin bo'lsin. El-yurt nazariga tushadigan yaxshi kasb, hunar egalari bo'lsin.
aqllik, bilimlik bo'lsin, chiroylik, fayzlik, barokatlik umr kechirsin.